Assalomu alaykum, Doktor Boysun kanali kuzatuvchilari. Bugun sizlarga barcha kasalliklarning negizida asosan 70-80% odamning o'ziga bog'liqligini bilasizlarmi? Odamning o'ziga bog'liqligi 70-80% kasalliklar odamning o'ziga bog'liq. Buni nima qilish kerak, qanday qilish kerak? Mana shu haqida sizlar bilan bugun ma'lumot beraman. Sizlar bilan gaplashamiz. Ya'ni hozirgi kunda ko'payib ketayotgan barcha kasalliklar, mana misol uchun men nevropatologman. Nevrologik kasalliklar ham asosan odamning o'ziga bog'liq bo'lyapti. Bizni kanalimizni kuzatib boring. Bugun juda ko'p ma'lumotlarga ega bo'lib olasizlar va shu qadamlarni boshlasalaring, keyin ko'rasizlar, alhamdulillah, sizlarga doktor ham yoki bo'lmasa ortiqcha dori darmon ham kerakmasligini tushunib yetasizlar. Nima uchun? Nima uchun deganda, odamning o'ziga bog'liq bo'lib qolyapti. Ko'plab kasalliklar o'ziga bog'liqligi nima uchun? Birinchidan bosma-bos sanaymiz. Mana hozirgi kunda давление, xafaqon kasalligi, давление, insult, infarkt, сахарный diabet yoki bo'lmasa surunkali bosh og'rig'i, semizlik, mana shunday ko'plab kasalliklar ko'payib ketmoqda. Bunga nima sabab bo'lmoqda? Nima turtki bo'lmoqda bunga? Bunga odamning o'zi bo'lyapti. Qisman tashqi muhit ham ta'sir qilayotgan bo'lishi mumkin. Birinchidan, agar siz mana shu kasalliklar ko'payib ketyapti, buning oldini olish kerak. Bizning ota-onalarimiz yoki bo'lmasa o'zimiz yoshimiz bo'lsa o'zimiz men tavsiya qilgan amallarga, tavsiya qilgan narsalarga amal qilsalaring, o'zlaring 2 hafta yoki bo'lmasa uzoq bilan 3 haftada o'zgarishlar sezasizlar. Tanalaringni sog'ayishni his qilib boshlaysizlar. Nima uchun? Praktikada ko'p ko'rdim. Ko'plab bemorlarni mana davolab boshladik va bemorlarga tavsiya qildik. Ular bilan qayta bog'lanib, ularga shu tavsiyalarni amal qilgandan keyin qilib boshladi. Ko'plab bemorimiz mana shu tavsiyalardan keyin yaxshi bo'lib yuribdi. Umuman kasal bo'lmayapti, bezovta bo'lmayapti. Nimalar? Birinchi o'rinda hozirgi kunda bizda organizmimiz o'zi charchab qolgan, holsiz bo'lib, lanj bo'lib qolgan. Nimaga? Mana misol uchun uyquchanlik, lanjlik, charchash, holsizlik ko'payib ketyapti. Shu bilan birgalikda o'sha ish yoqmaydi, давление oshib ketaveradi. Misol uchun ertadan kecha o'tirsa ham charchab ketadi, beli og'riydi, tizi og'riydi, bo'g'imlari og'riydi, bosh og'riydi. Umuman olganda og'riqlar ko'payib ketyapti. Yoki bo'lmasa og'riq bilan birga charchash ko'payib ketyapti. Shu bilan birga stresslar ko'payib ketyapti. Mana shu narsadan qochish uchun nima qilish kerak? Nima qilsak biz sog'lom bo'lib yuramiz? Birinchi o'rindan, hurmatli auditoriya, eshitib olamiz. Birinchi o'rindan agar sizlar to'g'ri hayot tarziga amal qilsalaring, sog'lom bo'ladi. Nima deydi? Mana hamma gapiryapti deydi, hamma nima qilyapti, to'g'ri hayot tarzi nima qilishim kerak deydi. Mana birin-ketin sanaymiz. Birinchi o'rinda misol uchun yosh bo'lamizmi? Yoshimiz ulug' bo'ladimi? Yoki bo'lmasa yoshi katta insonlar bo'ladimi? Birinchi o'rinda odam rejimni, ya'ni organizmni to'g'ri qilmasa rejimni, bu kasallikdan chiqib ketmaydi. Nimalar qilish kerak? Birinchi o'rinda harakat dedik. Harakat doim bo'lishi kerak. Harakat mana chiqyapti 10 ming qadam deydi. Yo'q, sizlar nima qilinglar? Harakat qilganda ham o'zining vaqti bor, soati bor. Kun davomida emas. Misol uchun ishdan charchab keldingiz, kechqurun yurish yoqadimi? Yoki bo'lmasa обед da ishdasiz, sizga yurish yoqadimi? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Layklar bosib qo'yinglar. Boshqalarga ham yetib borsin. Misol uchun обед da ishdasiz, ishda vaqtingiz bormi yurishga? Yo'q, bunday vaqt yo'q. Birinchi o'rinda bizda ertalab turamiz. Nima uchun ertalab turish? Bizga nima uchun islom diniga, musulmonlarga bomdodda turish kerak ekan? Bomdodda turgan paytda ilmiy faktlar bilan ham organizm uchun tushuntirib. Bomdodda turganlaringdan keyin bomdod paytida organizmda o'sha kortizol gormonlari hali ishlab chiqarilmagan bo'ladi. Misol uchun stress gormonlari. O'sha 8 gacha uxlaydiganlarda kortizol ko'payib ketadi, ko'pchiliklarda insult bo'lib qoladi, infarkt bo'lib qoladi. Nimaga? O'sha 8-9lar, 7dan 9 orada bomdod paytida turib, o'sha organizm o'zi ishlab chiqaradigan gormondan oldin turib harakat qilsa, yursa, birinchi o'rinda o'sha gormon ko'tarilguncha biz o'zimizni tiklab olamiz organizmni. Birinchidan ertalab turib, mana bir stakan suvga где-то bir 10 tomchi, 5 tomchi limonni tomizib, хотя bir 20 minut, 30 minut yuringlar, uxlashdan ertalab uxlamay. Yuringlarda birinchi qiladigan ishlaring. Ertalab turib yuringlar. Albatta turib yurish kerak. Bu yurish ertalabki kun davomida aniq zo'r energiya beradi. Sizlar kechqurun yurganlaring yoki bo'lmasa обед da yurganlaring, kun davomida yurganlaring, bu физический energiya sarflanadi. Energiya ketdimi, bu charchash degani. Ya'ni ham ish ham yoqmaydi, ham energiyalaring ketadi. Shuning uchun ertalab miya tiniq paytda birinchi o'rinda turish kerak va turib yurish kerak. Yurganda ham kamida bir yarim soat yurib kelsalaring, toza havoda, mana ayniqsa bahor fasli qanday zo'r ob-havo. Yuringlar, tanalaringda o'zgarishni 2 haftada sezib boshlaydi. Birinchi qiladigan ishi harakat. Ikkinchi, kechqurun, misol uchun, ishdan charchab kelasizlar, to'g'ri, bir xillar nima qiladi? Kechqurun kelib, choylarni ichib, ovqatlanib uxlamasin. Kechqurun ham yarim soat yoki bo'lmasa 20 minut yurib kelsin. Bo'ldi. Mana shu ertalab, kechqurun yurganlaring juda katta foyda organizm uchun. Ham kechqurun tinig'ib uxlaydi miya, ham qon aylanish yaxshi bo'ladi, qonlaring suyuq bo'ladi va ortiqcha kasallik sizlardan yiroq bo'ladi. Bu birinchi o'rinda. Ikkinchi o'rinda, organizm ortiqcha stress va ortiqcha oziq ovqatlar bilan charchatib tashladi. Nima uchun? O'sha oshqozon yaxshi ishlamayapti, o't qopi yaxshi ishlamayapti, hazm qilish sistemasi yaxshi ishlamayapti. Buning hisobiga, mana yaxshi ishlamagan hisobiga kasalliklar ko'payib ketyapti. Misol uchun, insultni ovqatlanish bilan bog'liqligi aniq isbotlangan. Misol uchun surunkali bosh og'rig'i yoki bo'lmasa o'sha bo'g'im og'riqlari yoki bo'lmasa bel og'riqlari, bosh og'riqlari, bular haqida ma'lumot berdim. Misol uchun, organizm ich qotishi, ichki organizmdagi hazm tizimidagi muammolar ham yoki bo'lmasa kam harakat mana shu kasallik olib kelyapti. Bizlar o'zimizni o'zimiz kasal qilyapmiz, o'zimiz o'zi. Agar bizlar to'g'ri rejimga o'tib olsak, umuman bezovta bo'lmaymiz. Layklarni bosib qo'yinglar, boshqalarga ham yetib borsin. Nima qilishimiz kerak? Birinchi o'rinda harakatni tushundilaring. Ertalab, kechqurun albatta. Ertalab yarim soat, kechqurun 20 minut, yarim soat yuringlar kuniga 1 soat davomida. Kun davomida yurganlaring bu ish uchun energiya sarflayapsizlar, o'zlaringga energiya yig'mayapsizlar. Ertalabki va kechqurungi organizm uchun energiya va kun davomida va kechqurun uxlash uchun kerakli bo'lgan energiyalar yig'iladi. Ikkinchisi, bizlar to'g'ri ovqatlanyapmiz deymiz. Aslida to'g'ri emas. O'zi sog'lom ovqatlanish bor. Sog'lom ovqatlanish qanday? Misol uchun, parhez emas. Parhez boshqa narsa. Sog'lom ovqatlanish boshqa narsa. Sog'lom ovqatlanish birinchi o'rinda, misol uchun, qaysi ovqatlar? Yeyotgan nonimiz eng oliy navdan bo'lgan o'sha bug'doy uni deymiz, yeyotgan unlarimiz, yeyotgan shirinligimiz, o'sha novotmi, yuraklimi, boshqasimi, buyraklimi, xullas yeyotgan shirinliklarimiz yoki bo'lmasa do'konlarda chiqqan har xil shirinliklar va boshqalar, bular biz uchun ziyon beryapti. Layklar bosinglar. Birinchidan, o'sha eng oliy navli undan bo'lgan mahsulotlar. Ikkinchi, barcha shirinliklar. Uchinchi, mana yoz kelyapti. Yozda har xil rangli suvlar, energetiklar, gazli suvlar ichish ko'payadi. Bularni ichishni kamaytirish kerak. Nima uchun? Nima uchun? Bularning tarkibida shakar miqdori, taurin, kofein juda yuqori. Shuning uchun mana 3 ta mahsulot sanayapmiz katta-katta. Birinchi, xamirli bo'lgan ovqatlar, ikkinchi, undan bo'lgan mahsulotlar, ikkinchisi, shirinliklar, sintetik yoki sun'iy yaratilgan shirinliklar. Misol, har xil novotlar, qandlar, shakarlar, bular ziyon. Keyingisi, barcha hozirgi kunda chiqayotgan mana ichimliklar, rangli ichimliklar, gazli ichimliklar, shirinliklar, bular ham. Undan keyingisi, sun'iy mana dudlangan go'sht mahsuloti, mana kolbasa, sosiska yoki bo'lmasa margarinlar. Bular, sizlar bilasizmi rak chaqirishini? Hozirgi kunda statistika qilingan, mana shu mahsulotlarda rak chaqirish xususiyati o'ta yuqori. Shu bilan birgalikda men anavda ham aytuvdim, boyagi uzoq yog'da qovurib iste'mol qiladiganlarda rak xavfi yuqori. Misol uchun, kuzatuvchilarimizda kimdir tanishida yo qarindoshida rak bo'lgandir. Uni rakning sababi nima desa, sababi noma'lum deydi ko'pchilik. Lekin nimalardan bo'lishi mumkin? Turmush tarzi, hayot tarzi deydi. Va baraka topgirlar, ovqatlanishga bog'liqligi juda ko'p. Mana shu hozir sanayotganlarim, mana ayniqsa kolbasa, sosiska mahsulotlari, go'sht, keyingisi margarinlar, bular rak chaqirish xususiyati ko'p. Oshqozon ichak raki, bundan tashqari qizilo'ngach raki va to'g'ri ichak, mana shunday raklar ko'payib ketyapti. Undan keyingisi nima? Undan keyingi mahsulotlar, qovurilgan mahsulotlar yeyish kerak emas. Nima qilamiz endi, qovurilgan go'sht yemay o'tamizmi? Yo'q, go'shtni yeysizlar. Go'shtni o'sha yoqqa tashlab qo'yib, dimlab 2 soat yoki pastgina olovda dimlasalaring, u eng kerakli energiyani beradi, eng kerakli vitaminlar chiqadi. Qovurilgan mahsulotni birinchi o'rindan qovuriladi, yaxshi pishmaydi. Ikkinchi o'rindan o'sha yog' borki, qancha qovurilgan sari paxta, anavi семечка yog'i, bu kanserogen, o'sha rak chaqiruvchi xususiyat bor. Qayerdan kelyapti kasalliklar? Mana bugun bitta bemor ko'rdim, faqat go'sht yeydi ekan. 1-2 yildan beri hamma yeri og'riydi, oyog'i shishadi, tizzasi shishadi, bo'g'imlari og'riydi, qo'llari og'riydi, tirsaklari og'riydi. Og'rimagan yer, doktor deydi, men deydi, hamma yerga bordim deydi, sabab noma'lum deydi, hamma yerim og'riyapti deydi. Nima yeysiz deb so'radim. Yeydigan mahsulotini o'rnida nonni bosib yeydi, shirinlikni yeydi ekan, qovurilgan go'shtni, har kuni qovurilgan go'sht yer ekan обед da. Bular qovurilgan narsalar organizm uchun ziyon beryapti. O'sha hamma yeri og'rib, qo'llar bu уже yurishga qiynalyapti. Ertalab turib yurishga qiynalyapman deydi. Уже deydi, yurganimdan ko'ra uxlasam yaxshi deyapti. U yotgan sari вес olib ketyapti, kasalliklar ko'payib ketyapti. Mana qovurilgan mahsulot bor yo'g'i mana shularda. Bu eng katta, mana bizning xalqimiz, O'rta Osiyo xalqi mana shu narsalarni ko'p yeydi. Undan tashqari o'sha дрожжи dan bo'lgan nonlar borku, дрожжи. Nima uchun Yevropa yoki nima uchun o'sha Sharqiy Osiyolar, mana Koreyalar yemaydi дрожжи dan bo'lgan mahsulotni? Ular дрожжи bu o'ta ziyon. Misol uchun, o'sha nemislar ham aytgan-ku, bizlar degan O'rta Osiyoni bir umrga yengdik degan. Chunki o'sha дрожжи da Germaniyadan kirib kelgandan keyin bu bizning xalqimiz дрожжи ga o'tirib qoldi. Дрожжи yeyapti, shirinligi ham, pishirig'i ham, torti ham, hammasi дрожжи dan bo'lyapti. Yoki bo'lmasa eng oliy navli qozoq uni deb hamma oliy nav, oliy nav deb o'rganib qoldi. Lekin buning ziyonligini bilmayapti. Bu системный ta'sir qilyapti-da, o'sha sekin-sekin jigari tiqilyapti, o't qopi tiqilyapti, ortiqcha вес olib ketyapti, sekin-sekin o'sha bo'g'imlarda og'riqlar beryapti, bosh og'riq beryapti, asta-asta yurakka ziyon beryapti. Bu misol uchun birdan bermaydi. Nimaga birdan bermaydi? Misol uchun, yosh bolalikdan, yosh bola misol uchun endi ovqat yeb boshlaganda non berib boshlaysizlar. Non berib o'rganadi, necha yillar davomida non yeydi. Yana bitta bemor keldi, yosh bola, necha yashar? 6 yashar bola. 6 yashar bola faqat non berar ekan, ichi kelmasar ekan, ranglari qorayib ketgan yoki bo'lmasa shu ichi 4-5 kunda keladi. Mana shuni tushunmaydi. Baraka topkurlar, hurmatli ota-onalar. Birinchi ovqatlanishni to'g'ri qilinglar. Bolalaringga, yoshlarga, yosh inson, kattasi, barcha insonlar birinchi o'rinda ovqatlanishga qattiq e'tibor qilinglar. Shunda kasal bo'lmaysizlar. O'sha men aytayotgan xamirli ovqatlar, shirinliklar, gazli ichimliklar, kolbasa, sosiskalar tez pishsin deydi, erinadi, tez pishsin deydi yoki bo'lmasa undan keyingisi boyagi qovurilgan go'shtlar, bolam yesin deydi, o'sadi deydi. Yo'q, o'smaydi, ziyon. Hozir sizlarga aytaman nimalar yeydigan mahsulotlar aytgandan keyin ko'rasizlar, ular haqiqatdan ham o'stiradi, sog'lom bo'lib o'sadi va miyasi to'lib o'sadi. Layklarni bosib qo'yinglar. Savollar bo'lsa yo'llanglar. Savollar qismiga ham o'tamiz. Mana boya yosh bola keluvdi. Yosh bola, 6 yashar bola faqat non yeydi ekan, shirinlik yeydi ekan. Ichi 3 kunda, 4 kunda beradi. Ichi kelsa ham qop-qora qotib kelar ekanda. Bola shunday nima qiladi? Hojatga borib o'tirishdan qo'rqar ekan. Yo'q, hojatga o'tirsa yig'laydi ekan. Nima bo'lgan? Bu yerda ovqatlanishni to'g'ri qilmagan. Keldi, hech qanday dori yozmadik. Onasiga aytdik, onasiga keling dedik, nima ish qiling dedik. Kelikdan ovqatlanishni to'g'ri yozib berdik. Ovqatlanishni. Keling, mana bu narsani yeysiz. Bugundan boshlab shirinlikni to'xtating, nonni to'xtating. Men hozir aytadigan narsani, shu narsani berar ekanda, shunday to'xtating dedik. Bugun mana 8-kun, alhamdulillah, o'sha bolada o'zgarishni ko'rsangiz, suyuq ovqat yeyapti, mevalar yeyapti. Biza yozib bergan narsani shunday yeyapti. Bola rangi tiniqlashgan, uyqusi yaxshilangan. Bo'lmasa kechasi bilan injiq bo'lib yotgan bolalar, injiq bo'lib yotib, uyqusi yo'q deydi, ichi qotib. Bola shunday o'zgardi, rangi ochildi. Deydi, ovqatlarni yeyish zo'r. Ona xursandda. Shu paytgacha bilmagan o'sha ona bolasiga to'g'ri ovqatlantirishni bilmagan. To'g'ri ovqatlantirish deganda nima? Non berish kerak, shirinlik berish kerak yoki bo'lmasa o'sha o'ssin deb go'shtni qovurib berish kerak yoki man kolbasa berish kerak emas. Endi to'g'ri ovqatlanish qismiga o'tamiz. Nimalar bu mahsulot to'g'ri qismdan, bular nima uchun ziyon beryapti? Birinchidan, bularning ichida nonda ham, shirinlikda ham yoki bo'lmasa qovurilgan narsa ham, bular uglevod, shirinlik o'ta yuqori. Shirinlik yuqori hisobiga bu shirinlik, uglevodlar organizmda depo sifatida, yog' zaxira sifatida to'planaveradi. Sekin sekin to'planaveradigan jigarda, o'sha buyrakda, yurak atrofida, qorin bo'shlig'ida, tomirlarning ichida yog' to'lib boshlaydi. "Non yog' emasku", deyishlaring mumkin. Nima uchun non nima qiladi, yog' to'playdi? Chunki non uglevod. Uglevod parchalanib organizmga tushgandan keyin parchalangan energiya sifatida sarflanib, qolgani yog' sifatida sekin oxiri yoqqa boradi. Yog' sifatida organizmda charv sifatida jigarda, buyrakda, oshqozon ichakda yoki bo'lmasa qayerda nima bo'lsa, yog' bo'lsa, yog' sifatida to'planadi, semirishga olib keladi. Bunday birinchi o'rinda o'shalar, biz aytayotgan shirinliklarimiz. Endi bu semirib boshladimi, organizmda moddalar almashinuvi buzilib boshladimi, buzilib boshlagandan keyin o'sha biz aytayotganimiz yurak, buyrak, jigar, hammasi ishdan boshlandi, ishdan chiqib boshlandi, yog'dan to'lib boshlandimi, давление oshib boshlaydi sekin sekin yoki bo'lmasa yoshlarda bo'lsa charchaydi, lanj bo'ladi, holsiz bo'ladi, ish yoqmaydi, boshi og'riydi, beli og'riydi, bo'yni og'riydi, tizzalari og'riydi. Mana shunaqa og'riqlar bezovta qilib yotadi yoshlarda. Yoshi kattalarga ham semirishga ham olib keladi. Yoshi kattalashib boshladimi, 30 yosh, 35 yosh, 40 yosh boshlandimi, ularda sekin sekin kasallikka o'tib boshlaydi. Nima kasalliklar bo'ladi? Birinchi o'rinda o'sha давление paydo bo'ladi, давление yoki bo'lmasa o'sha грыжа paydo bo'ladi, tizzasi og'riydi. Keyingisi сахар paydo bo'ladi, сахар. Mana ko'rasizmi, qancha kasalliklar paydo bo'ladi. Shular sekin sekin ko'payib boraveradi. "Men", deydi, "qayerdan", deydi, "давление bo'lib qoldim", deydi, "qayerdan", deydi, "сахар bo'lib qoldim", deydi. Mana negizi qayerda? Mana yoshlikdan yegan o'sha nonlaring yoki bo'lmasa o'sha yeyotgan go'shtlaring, yeyotgan shirinliklaring mana shu organizmga ziyon beryapti. Bu sekin sekin insultga olib kelyapti, infarktga olib kelyapti. Insultning ham asosiy sabablaridan bittasi qon tomir kasalligi bo'lyapti. Dunyo bo'yicha uchinchi o'rinda turibdi insult. Insultda mana qon tomir kasallari уже uchinchi, ikkinchiga chiqib oldi. Nima uchun o'sha infarkt, insultlar ko'payib ketyapti? Sababi hayot tarzi noto'g'ri, to'g'ri ovqatlanmayapti, harakat kam qilyapti. Hech o'ylamanglar, yosh bola keldi, baraka topgir, 23 yoshar bola keldi, insult olgan. Insult olsa ham ишемический insult. Qayerdan bergan? Qon bormay qolgan, insult, bir tomoni ishlamay qoldi. Yosh bola, uylanmagan bola, endi 23 yashar insult bo'lyapti. Insult yosharib ketdi. Mana kecha bitta bemor keldi, bemor keldi, insult olgan, qo'li ishlamay qoldi. Сразу kelib yotqizdik-da, davolab boshladik. "Yo'q, meni qo'lim uvishyapti", dedi, "sal слаб", dedi. O'ziga aytmadik, lekin o'sha bemor insult olganda sekin yig'ib so'rasak, nima qilasiz, bir yerda o'tirar ekan, qanday ovqat yeysiz, qanday ovqatlanasiz, давление ngiz oshib turadimi? Baraka topgirlar, давление oshmay turib ham insult bo'lib qolishi mumkin. Doim o'ylamanglar, давление baland bo'lar ekan, insult bo'lar ekan demanglar. Birinchidan, давление tushib ketib ham, давление bo'lmay turib ham insult bo'lib qolishi mumkin yoki bo'lmasa давление bo'lmay turib ham boshi og'rishi mumkin, давление bo'lmay turib ham boshqa kasalliklar kelib chiqishi mumkin. Mana o'sha bemor 120ga 80 normada turibdi, lekin insult oldi. Qo'lida nima sababdan? Qon quyilib ketgan. Qon quyilishga boyagi aytayotgan, o'tiryapti, suyuqlik kam kiryapti, quyuq ovqatlar yeyapti va nonni, xamirli ovqat, shirinlik yeyapti. Bu qonning reologiyasini, qonni quyiltirib yuboryapti. Qon quyilgandan keyin nima bo'ladi? Tiqiladi qayergadir. Tiqildimi, bo'ldi. Nima oldi? Insult oldi yoki infarkt oldi. Savollar bo'lsa, yo'llab qo'yinglar. Qani, zerikib qolganimizda bitta, kim qayerdan kuzatyapti? Qani, bitta yozib yuboraylik, kim qayerdan kuzatyapti bizni? Sizlarga hozir to'g'ri ovqatlanish aytaman, keyin shuni amalda qilsalaring bo'lar ekanku deysizlar. 2 haftada ko'rasizlar o'zgarishni. Kim qayerdan kuzatyapti, qaysi davlatlardan kuzatyapti? Tojikistondan, Andijon, Moskvadan. Xursandmiz, xursandmiz. Tojikistondan. Qani, Istanbuldan, assalomu alaykum, zo'r. Andijondan, Piter, Rossiyadan. Ho'p, salom. Kim qayerdan kuzatyapti? Oxirigacha eshitinglar. Mana shuni qilsalaring, inshaalloh, xudo xohlasa. Marg'ilon, Buxoro, Sankt Peterburg, zo'r. Mana shuni qilsalaring borku. O'zlaring hayotlaring 90 gradusga o'zgaradi. Umuman kasal bo'lmaysizlar. Tojikiston, Beruniydan, Beruniy, Qoraqalpog'iston, yaxshi. Salom, yaxshi. Sibirdan, zo'r, zo'r. Qirg'izistondan, Termizdan, zo'r. Qamashidan, Samarqanddan, xo'p. O'sh shahri. Zo'r, zo'r. Turkmaniston, Koreyadan. O, Koreyadan ham bor ekan. Toshkent, Dushanba, Marg'ilondan. Zo'r, xursandman, xursandman, judayam xursand. Bugun aktiv hamma. Qani? Zo'r, zo'r. Moskvadan. Xo'p, zo'r. Qoraqalpog'iston, Matmondan, yaxshi. Namangandan, chet ellardan ham kuzatayotgan ko'p ekan. Xursandmiz. Bo'lmasa davom etamiz. Xo'p. Rossiya, O'shdan. Xo'p, endi bizlar mana shunday kasallik bo'lmasligi uchun nima qilish kerak? Praktika juda ko'pda. Har xil praktikani aytaman. Bugun bitta misol: давления si yaxshi, insult olib qoldi. Bunga o'sha boya aytganimdek mahsulotlarni ko'p yeyishi. Yana bitta holat bo'ldi. Bitta xola сахар i 25-30 bo'lib yurgandi. 30 сахар bilan yurgandi. 30 сахар ga insulin 30 единица, yana 30 50 единица insulin olardi. Keyin 110 kilo edi, давления si 200 edi. Unga nima dori? O'zi ichadigan dori 10 ta dorida. Сахар ga ikkita dorilar, insulin oladi, давления ga oladi, qon suyultiruvchi oladi, bir dunyo dori ichadi. Unga nima dori yozishimiz mumkin? Yana endi butun dunyo standart qilib qo'ygan, buni yoz, uni yoz, yozaverish kerak emas endi deb. Yo'q, o'sha bemorga ichadigan dorisi 8 ta, 9 ta dori ichadi har kuni. Уже doridan ham bezor bo'lib qo'yib, kuniga o'sha reanimatsiyalarga tushib qolib, o'sha xolaga aytdim: "Keling, bir ish qilaylik", dedim. Ovqatlanishni to'g'irlab berdik. Ovqatlanishni. Parhez qiling demadim unga. Ovqatlanavering, qancha ovqatlansangiz ovqatlaning dedik. Faqat to'g'ri ovqatlaning deb tavsiya berdik. O'sha bemorimiz 2 oydan keyin ketdi oldimga. Men tanimabman. O'sha insulin olmaydi, сахар dori ichmaydi. O'sha bittagina doriga tushibdi. Bor yo'g'i o'sha давления si 160, 150 bir-bir ko'tarilganda ichib qo'yar ekan. Давления si uchun bittagina dori ichib turar ekan. Unda ham har doim emas, salgina ana nafsni, mana bunaqa nafsni tiymagan paytda ichib qo'yar ekanda, yeb qo'yar ekan. Shunday paytda ichib qo'yar ekan dorini, normaga tushib qolibdi. Ko'ryapsizlarmi? Men, deydi, 4 yil qiynaldim. 4-5 yildan beri faqat dori yozadi, dori yozadi, больница ga yotaman, капельница, ukol, osma yozadi, jonimga tegib ketgan ekan, deydi. Mana shunday bir to'g'ri retsept tizib bering ovqatlanadigan. Shuni qildi. Bemorimiz, alhamdulillah, sog'lomda, umuman kasal bo'lmadi, bezovta bo'lmadi. Hozirgacha telefonlashib turadi, nechta bemor jo'natadi. Kelib deydi, o'sha tavsiyasiga amal qiling deydi. Nechta bemorlari, alhamdulillah, sog'ayib ketdi. Endi nima qilishimiz kerak? Birinchi o'rinda to'g'ri ovqatlanish uchun boyagi narsalardan voz kechamiz. Boyagi ovqatlardan voz kechamiz. Kelishdik-a? Men hozir tushuntirib bergan. Endi nimalar mumkin? Birinchi o'rinda mumkin narsalar mana sut, qatiq mahsulotlari, oqliq mahsulotlar, qancha yesalaring yenglar. Sut, qatiq mahsulotlari mumkin. Ba'zi bemorlarga endi nima qilishi mumkin? Hazm, sut, qatiqqa bo'lgan hazm qilishi qiyin bo'lsa, ularga cheklanadi. Lekin sut, qatiq mahsulotlarini bemalol iste'mol qilaveringlar. Birinchi o'rinda. Ikkinchi o'rinda nima yeyishimiz kerak? Hozir bizda O'rta Osiyoda, umuman olganda mana shu O'zbekistonda, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikistonda mevalar pishayotgan payti, yoz fasli kelyapti. Ko'katlar gurkirab o'sha o'sib chiqqan payti. Ko'katlar yenglar, rezavor mevalar yenglar. Mevalarning barcha turini yenglar. Mevalar inkor qilinmaydi. O'sha shirinlikni, mana novotni, shakarning o'rnini bosadigan mana qulupnaylar chiqyapti. Turt, ana nimalar borku, shirin narsalar, bananlar bor yoki bo'lmasa olmalar bor yoki bo'lmasa o'sha har xil shirin mevalar bor, uzum bor. Bu mahsulotlar bilan iste'mol qilinadi. Tut bor, hozir tut chiqyapti. Mana shu mahsulotlarni iste'mol qilinglar. Qancha noz ne'mat bular organizmdagi, bilinglar, bular o'sha tabiiy mahsulotlar organizmda qand miqdorini oshirib yubormaydi birinchi o'rinda. Ikkinchi o'rinda tarkibidagi vitaminlar, minerallar, kalsiylar biz uchun eng kerakli bo'lgan mahsulotlar. Yeydigan mahsulotlarimiz ikkinchisi nima ekan? Birinchisi sut, qatiq mahsulotlari, hammasi mumkin. Ikkinchisi o'sha biza aytayotgan rezavor mevalar, ho'l mevalar, ko'katlar, hammasi mumkin. Qaysi, misol uchun, rezavor deganda o'sha tabiatdagi barcha noz ne'matlar, o'sha ko'katlar, shivitlarmi, barcha piyozlar yoki boshqa ho'l mevalar, apelsin yo men chetdan kelgan sitrus mevalar emas, o'zimizdan qancha mevalar chiqyapti, hammasini iste'mol qilinglar. Assalomu alaykum, salom beruvchi, assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Hammasini iste'mol qilinglar, hammasi mumkin. Bananmi, uzummi, boshqasimi. Endi buyog'i yoz, qishi bilan qishgacha mevaga g'arq pishgan payti, iste'mol qilinglar. To'rtinchidan nima mahsulotlar iste'mol qilish kerak? To'rtinchidan chaqchuqlar. Chaqchuqning pista, bodom, no'xat, o'sha yoki bo'lmasa nimalar, sho'rdanaklar, mana shunday mahsulotlar, ya'ni pista, bodom, chaqchuq mahsulotlari qancha iste'mol qilsalaring, iste'mol qilinglar. Bular bizga kerakli bo'lgan o'sha pista, bodom bo'ladi yoki bo'lmasa o'sha chaqchuqlar biz uchun eng kerakli energiyani beradi. Non energiya bermaydi, shirinlik energiya bermaydi, shirinlik kuch bermaydi, qovurilgan ovqatlar kuch bermaydi, semirtirmaydi. Ular sizlar uchun ziyon beradi. Har bitta organizmga tushayotgani sizlarni o'sha charchatadi, lanj qiladi, bellaring og'riydi, tizzalaring og'riydi. Keyin nima qilasizlar? O'sha pullaringni yig'asizlarda, borib больница ga topshirsa, davolanaman, davolanaman deysizlar. Vaholanki bilmaysizlar, ko'pchiligi, 90%i vaqtinchalik 10 kun, 15 kuncha yaxshi bo'lib turadi. Eng uzoq yaxshi bo'lgani 3 oy. Agar sizlar men aytayotgan narsalarni qilsalaring, borishlaring shart emas, umrbod yaxshi bo'lib yurasizlar, sog'lom bo'lib yurasizlar. Ko'rdikmi? Mana chaqchuq mahsulotlari, shirinliklar yoki bo'lmasa o'sha sut mahsulotlari, rezavorlar, ho'l mevalar. Undan keyingisi dukkakli mahsulotlardan ovqat qilib yenglar. Dukkakli mahsulotlar tarkibida oqsillar bor, o'sha almashtirib bo'ladigan oqsillar bor. Oqsillar sizlarga kuch beradi, oziqa beradi, mushaklaringga energiya beradi. Haqiqiy kuch beradigan narsalar sizlarga o'sha oqsilda, oqsillar. O'sha biza dukkakli mahsulotlar aytyapman. Masalan, nimalar kiradi? O'sha no'xat kiradi, mosh, loviya, keyin nimalar bor, hammasi. Nima mahsulot, dukkakli mahsulotlar bo'lsa, o'shani горох paroh shularni olib iste'mol qilinglar va pishirib yenglar. Palov mumkin, osh mumkin, hammasi mumkin. Ularni ham iste'mol qilinglar. Guruchni faqat ularni borki, qovurmanglar baraka, dimlab yeveringlar. Guruchni ham dimlab yeveringlar, mumkin. Keyingisi yana nimalar? Go'sht mahsulotlari. Bizga go'sht mahsulotlari kerak. Misol uchun, go'shtni cheklamaymiz. Давления si bor insonlarga faqat qo'y go'shtlari cheklanadi. Boshqa hamma insonlarga go'shtni iste'mol qilinadi. Qancha iste'mol qilsalaring, shuncha yaxshi. Qanday go'sht iste'mol qilish kerak? Albatta ishlayapmiz. Layklar bosib qo'yinglar, savollar bo'lsa, yo'llayveramiz. Qancha go'sht yesalaring, shuncha yaxshi. Uni nima qilib yenglar? Qaynatib yenglar, dimlab yenglar, parda pishiringlar yoki bo'lmasa tandir go'sht qilib yenglar. Xullas, qovurib yemanglar go'shtni. Boshqa hamma narsa qilib yesalaring bo'ladi. O'sha shashlik qilib yeysizlarmi, yaxshi pishirib yesalaring, bu biz uchun foydali. Lekin qovursalaring, bular ziyon, ikki xil ziyon beradi. Qovurilgani yaxshi hazm bo'lishi qiyin. Ikkinchisidan, yog'da uzoq qovurilgandan keyin kanserogen, rak chaqirish sur'ati oshib ketadi. Uchinchidan, go'sht mahsulotida yaxshi pishmaydi yoki pishgani ham organizm uchun u hazm bo'lishi qiyin bo'ladi. Mana ko'rasizlarmi, to'g'ri ovqatlanishni sizlarga tavsiya qilyapmiz. Parhez qilmanglar, to'g'ri ovqatlaninglar. Bitta bemorimiz bor edi, mana shu narsani tavsiya qildim, shu narsani. Bundan tashqari qo'shimcha retseptlar ham tuzib berdim. Mana shu deb har bittasi bemorni ko'rib, tekshirib, 2 oydan keyin kelibdi. O'sha bemorimiz 110 kilo edi, 2 oy ichida 90 kiloga tushdi, 20 kiloga вес tashlabdi. Bu реальный bo'lgan voqea. Sizlardan o'sha semizlikdan qiynayotgan bo'lsalaring, ortiqcha вес dan qiynalayotgan bo'lsalaring, mana shu tavsiyaga amal qilinglar. Keyin ko'rasizlar, o'sha sog'lom bo'lib yurasizlar, organizmlaring yengil bo'lib qoladi. Ho'p, keyingisi tuxum mahsulotlari, hammasi mumkin. O'sha bedana tuxummi, tovuq tuxummi, kurka tuxumi va hokazo. Tuxum mahsulotlari ham iste'mol qilinglar. Bular ham biz uchun kerak. Keyin, misol uchun, yoshi ulug' insonlar, yoshi katta insonlar nimaga qiynalyapti? Ichi qotib qoladi yoki bo'lmasa hazm bo'lishi qiyin bo'lyapti. Nima qilish kerak? O'shalar uyda ham bitta tavsiya qilib yuboramiz. Men o'zim nevropatologman. Nevrologik kasalliklar keladida, nevrologik insult yotib qolganlar qiynaladi, ichi kelishi qiynaladi, keyin hazm bo'lishi qiyin. Mana shu mahsulotlarni yeb turib, bitta тубаж degan narsa bor. Organizm bitta tozalab yuborish. Misol uchun, ba'zi insonlarga oshqozon ichagida muammosi bor insonlar yo o'tida toshi borlar bo'lsa, bu qilmasin bu narsani. Ya'ni oshqozonda yarasi borlar yoki bo'lmasa o'tida toshi borlar bo'lsa, qilmasin. Qolgan insonlar shuni bitta qilsa, keyin ko'radi ochilishini. Nima qiladi? Misol uchun, yarim litr idishga magneziyani soladi. Magneziya порошок aptekalarda to'lib yotibdi. Bitta порошок ni yarim litrlik idishga soladida, solib yaxshi eritadi, iliq qaynoq suvga eritib, keyin iligandan keyin ho'plab, ho'plab, ho'plab 2 soat davomida o'sha yarim litr, 1 litrga yaqin suvni ichadi, ho'plab, ho'plab tayyorlagan bitta magneziyani tayyorlab, keyin o'ng qovurg'asining tagiga o'sha anavda bitta баклажка da qaynoq suvni баклажка da sochiqqa o'raytani o'ng qovurg'asining tagiga qo'ysinda, o'sha tomonga yotib, ho'plab, ho'plab, ho'plab 2 soat davomida ichib yotsin va 2 soat bir yerda yotsin. 2 soat yotgandan keyin sekin sekin boyagi o't qoplaring ochiladi, ichaklaring kengayadi, boyagi shlaklar tozalanadi. Shlaklar tozalangandan keyin yengil bo'lib qolasizlar. Hojatga borib ishlaring yumshab, toza bo'ladi birinchi o'rinda. Mana shu parhez qilishdan oldin toza bo'lgandan keyin ertasi kuni boya aytgan tavsiyalarni qilib tursalaring, kundan kunga ochilib ketasizlar. Kundan kunga yengil bo'lib ketasizlar. Ya'ni тубаж ni qilib qo'ysalaring bo'ldi. Uyda mana oshqozonda muammosi yo'qlar, oshqozon ichagida. Ikkinchisi, o'sha o't qopida tosh yo'qlar. Shunday qilsin, qolganlari o'sha ichi qotadimi yoki bo'lmasa o'sha oshqozonda muammosi bor, hazm qilish qiyin, ichi 3-4 kunda kelishi qiyin yoki bir kunda kelsa ham qotib keladimi? Mana shunaqa qiynalayotganlar men aytgan narsani qilsa, keyin ko'ringlar, bemorimiz yengil bo'lib, yosharib yoki bo'lmasa o'sha kundan kunga energiya kirib boshlaydi. Bizlar energiyani qayerdan olamiz? Bizlar kuchni qayerdan olamiz? Bizlar o'sha kuchni ovqatdan olamiz, to'g'ri ovqatlanishdan olamiz. To'g'ri ovqatlanish nimada? O'sha men aytayotgan go'sht mahsulotlarida qaynatib yeganda yoki chaqchiq mahsulotlarida, sut qatiqda, dukkakli mahsulotlarda yoki bo'lmasa o'sha suvda iste'mol qilish, nima, tabiiy suvni, qaynatilgan suv yoki bo'lmasa o'sha gazlanmagan suvni iste'mol qilish. Mana shu mahsulotlarni iste'mol qilsalaring, keyin ko'rasizlarda, sizlar o'zi sog'lom bo'lib yursa, ortiqcha kasallik sizlarni qiynamaydi. O'tda toshi borlar nima qilish kerak? O'tda toshi borlar men aytgan tavsiyalarni amal qilsa, sekin sekin o'sha tavsiyalarni amal qilib borsa, sekin sekin o'zi toza bo'ladi. O'sha magneziyani qilsa, o't qopi tosh tiqilib qolish xavfi bo'lishi mumkin. Shuning uchun ularga tavsiya qilinmaydi. Ular o'sha men aytgan tavsiyalarni qilsa, o'zi yaxshi bo'ladi. Bitta narsa, baliq mahsulotlari mumkin. Baliq mahsulotlari hammasi mumkin. Sizlarga tavsiyalar berdimda. Mana bizni kuzatayotgan insonlarimiz bor-ku, nechta kuzatayotgan bo'lsa, 100 tami, 1000 tami, shularning 70-80 foizi agar men aytgan tavsiyalarni qilsa, yaxshi bo'lib, energiyasi bo'lib ketadi. Почти 100 foizgacha yaxshilanasizlar. Chunki men bu aniq sizlarga aytyapman, mana shu narsalarni qilsalaring, keyin ko'rasizlar. Chunki men o'zim ham vaqtida shu holatda o'tkazaman, bemorlarim ham shunday holatda bo'lgan. Bemorlarimga tavsiyalar qilib, nechta bemorlar mana shu davoladik, mana shularga shu tavsiyalarni qildik. Hammasi, alhamdulillah, hozir sog'ayib ketyapti. To'g'ri, ba'zi bemorlar bor, ba'zi bemorlarga o'sha tavsiya qilolmaymiz. Ba'zilariga bo'lsa o'sha boshqa kasalliklar bilan keladi. Misol uchun, ular to'g'ri boshqa qiladi, boshqa kasalliklari bor. Ularga boshqacha yondashamiz. Shuning uchun hozir aytilgan nechta bemor bo'lsa, o'sha bizni kuzatayotgan barcha insonlar mana shu aytilgan tavsiyalarga amal qilsa, inshaalloh, Xudo xohlasa, mana shu kasalliklardan yoki bo'lmasa o'sha charchash, lanjlik, holsizlik, bosh og'rig'i, bel og'rig'i, tiz og'rig'i, umuman olganda o'sha nevrologik kasalliklar, o'sha kardiologik barcha kasallar yoki terapevtik kasallar sizlarni qiynamaydi. Doktorma doktor yurmaysizlar. Doktor ha deb u doktorga borib, ha deb bu doktorga borib chopmaysizlar. O'zlarini sog'lom qilib qo'yasizlar. Xo'p, kimdadir savol bo'lsa, kanalimizga a'zo bo'lib qo'ysin, bizlar kuzatib borsin. Xudo xohlasa, inshaalloh, biza o'sha kanalda efirda kuzatib boryapmiz, nima qilib qo'yib boryapmiz bemorlarimizni, har xil грыжа bilan kelgan bemorlar, insult bilan kelgan bemorlar hammasi yaxshi bo'lib ketyapti, ko'z tegmas, alhamdulillah. O'sha bemorlarimizni sizlarga o'sha boshdan o'tkazgan bemorlarni shikoyatlarini, qanday o'zgarish bo'lganlarini aytib boryapmiz. Yoki bo'lmasa Instagram kanalda ham kuzatib boringlar bizni. Savollar bo'lsa, yo'llab qo'yinglar. Telefon nomerlarimiz qoldiramiz nimaning profilini tagiga. Bizlar o'sha 91lik 213 03 40, bemalol murojaat qilaversalaring bo'ladi, agar sizlarni qiynayotgan muammolar bo'lsa. Hozircha xayrlashamiz, sog' bo'lamiz, salomat bo'lamiz.